Salom do'stlar. Bugun biz Robloxda Superman va Joker qamoqxonasidan qochishimiz kerak bo'lar ekan. Qani unda bo'lmasam boshladik. Bolalar tayyormisizlar? Unda boshladik. Bugun masu Backstep YouTube kanali egasi bilan video olishimiz kerak edi. Afsuski video ololmay turibmiz. Bog'lanishimiz kerak edi. Bog'lanolmay turibmiz. Agar shu videoni tanishlar yoki ko'rayotgan bo'lsa, biz bilan bog'lansin, video olib birgalikda video chiqarardik. Qani unda bo'lmasam boshladik. Qamoqxonadan qochamiz qani, qancha vaqtda qochib bora olarkanmiz. Hoppale. Hoppa, hoppa. E! Bugun bir o'zim, afsuski hech kim yo'q men bilan birga o'ynashga. Bolalar agar sizlar o'ynamoqchi bo'lsangiz, kommentariyada niklaringizni yozib ketinglar. Keyingi safar o'yin keyingi safar o'ynashimizdan oldin birgalikda video qilamiz. Qo'shdik, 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 qo'shdik. Ikkita. Bu yomon tez yurar ekan-ku bular. Qolib ketdilar zu. Bratishkalar. Keyingi safar videolarda o'ynaymiz yoki jonli efir qilishimiz mumkin. Shulardan birga o'ynab, obunachilar bilan jonli efir qilamiz, Xudo xohlasa. Xo'sh, ana endi bularni Joker va Superman oldidan qochdik, bo'lmasam ketdik endi. Endi nima qilishimiz kerak ekan? Xo'sh, hojatxonani eshigini ochib chiqamiz. Panda. Qanday? Panda emas bu. Qanday? Endi mana olamiz, belkurak olamiz, qaziymiz, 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 hojatxona qazyapmiz. Qaziymiz, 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 qani? Go, qani endi. Hoppale. Hoppa. Hop. Bu xatolik, bu xatolik. Men bu man emasdim. Boshqa kishi tushirib yubordi, buni hisob qilmaymiz. Bu qaydan chiqib uradi? Jonga ham tegdi. Xo'sh, ana endi bo'lmasam hoppa. Hoppa. Yana tushib ketdim. Bolalar nima o'tmayapti bu yerdan? Man o'tkazishga qo'ymayapti bu, qaranglar, bag bo'lib qoldi deyapti ham shu. Sizlar bittada o'tib bilasizlarmi bolalar shu zonadan? Yozinglarchi kommentariyada ki videomizni shu yergacha ko'rayotgan bo'lsalaringiz, videomizga like bosinglar bir donadan. Hozir qiyin emas like bosish. Va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Endigina 30 mingta 30 dona obunachi bo'lib qoldi. Endi 30 tagina obunachi bo'ldik. Qaranglar bolalar, videoni ko'ryaptilar. Umuman obuna bosmayapsizlar. Like-ni ham bosmayapsizlar, ey bolalar. Qanaqa bir like, obuna bosmaydigan bolalar. Like, obuna bosib tursangiz, qo'llab tursangiz, biza yanada ko'proq video chiqaramiz, Xudo xohlasa. Keyingi videolarda o'sha Baxtdev kanali Roblox o'ynaydi-yu o'sha bola. O'sha bola bilan kollaboratsiya, ya'ni video chiqarishga harakat qilamiz. Hozircha u bilan bog'lanish imkoniyati bo'lmayapti. Yozinglar o'sha bolaga, birga video qilaylik. Bu ishlab oldi-yu bu. Bu nima ovoz chiqmayapti desam. Nimaga ovoz chiqmayapti desam, ovozni o'chirib qo'yib mana bola, buni qaranglar. Gapirib, gapirib ovozni o'chirib qo'yish qaranglar, endi nechi baho bunga. Qochdik, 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 qochdik. Ye, yaramas. Hoppali, kel endi, kel. Heh. Kel. Heh. Bola bo'lmasa biz qochdik. Supermendan va Jokerdan qochish вообще oson ekan. Judayam. Xo'sh, eplab qamoqxonadan qochib oldik. Sen nima deyapsan? Odam qo'rqitma. Xo'sh. Keyingi videomizda kommentariyadan bittagina obunachimizni aniqlaymiz va keyingi videomizda o'sha bola bilan birgalikda video olamiz. Kommentariyada to'liq nickname bilan yozib ketinglar. Друзья tashlayman. Birga o'ynab, keyingi o'yinni birgalikda o'sha bola bilan video qilamiz, Xudo xohlasa. Kim o'ynamoqchi bo'lsa, men bilan birgalikda video chiqaramiz. Nickname bilan yozib ketinglar. Albatta videoga like bosinglar va kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmanglar. Va albatta, yana albatta kommentariy yozishni ham unutmanglar. Kommentariy esdan chiqmasin. Xo'sh. Nima deb o'ylaysizlar? Qamoqxonadan qocha olamizmi yo'qmi? Nima o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib ketinglarchi. Qocha olsak, qocha bilasiz yoki yo'q. Ani kim topa oladi, kim topa olmaydi. Topgan bola o'yinimizda yutadi deb qo'yaymi? Ye, jinnim bu. Biza bittada chiqib ketamiz bolalar, bot emas biza. Sizlar bot, bittada chiqa olmaysizlar, to'g'ri o'ynay olmaysizlar. O'ynashni o'rganib kelinglar oldin. Men gapirishdan oldin. Yur tezroq. Menimcha sekin yuriydi bu bolalar. Buni qaranglar. Imillab yuriydi. Men allaqachon o'tib ketgan bo'lardim bu yerdan. Borki sen jinni sekin yuryapsan taylab. Xo'sh, bo'lmasa turbalarning ustidan sakrashimiz kerak ekan. Bu bizlar uchun вообще qiyin narsa emas. Вообще qiyin narsa emas. Bittada o'tib ketamiz bundan. Nima deyapti bu? Request, request. Menga she'rlaringni gapirib o'tirma, tushundingmi? Xo'sh. Nima? Bola gapirmaysizlar, tepaga sakrab yuboramiz. Qanaqa, ey, sizlar men dushmanimsizlar, qanaqa yordam berasizlar? Men o'lishimni kutib turibsizlar tayin. Давай, давай, go, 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 go bola. Xo'sh, chiq, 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 chiq. Namcha sekin yuriydi. Bola shu tezlashtirsa bo'ladimi yo'q buni? Tezlashtirib ham, shuncha joyga yurib kelganim ha. Rozi emasman. Shuncha joyga yurib kelganimga. Rozimi? Bola o'tib bermayapti bu yerdan. Kim birortasi o'tib beringlar, qanday o'tiladi bu yerdan? Hozir mana shu yerdan sakrayman, yiqil. O! Mana shu yerdan sakrab olib yiqilib tushardim-da. Qoqilib ketardim hali shu yerdan. Xo'sh, bo'lmasam go bola, yo go go go. Voy, sal omad kulib boqdi bizga. Yelib qoldim, bo'lmasa yana o'lib ketardim, yana boshdan boshlash kerak bo'lib qolardi. Xo'sh, keyingi o'yinda qaysi o'yinni o'ynashimizni xohlaysizlar? Yozinglarchi kommentga qaysi o'yinni nomini yozib ketinglar. Shu topishimizga oson bo'ladi. Xo'sh, qaysi youtuber, qaysi Roblox o'ynaydigan youtuber, bloger bilan kollaboratsiya qilib video olishimizni xohlaysizlar? Kommentariyada yozinglarchi, shunga qarab bog'lanishga harakat qilamiz. Baxterning kanalini отметка qilinglar yoki kommentga yozinglarchi. Birgalikda o'ynaymizmi yo'qmi shu bola bilan ham. Xo'sh, bo'lmasam tuynikda tushib oldik. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Fuck, Superman bizni o'ldirib ketadi-yu endi. Qochdik, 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 qochdik. Bu yomon tez yurir ekan-u, Supermandan qochib bo'lmaydi. Supermanni qaranglarchi. Nimani kiyib olgan bu? Nima kiyib olgansan? Yaramas. Ishton kiysang o'ylasanmi? Superman. Uyat bilmas ishtonni kiymay yursa ham. Supermanni kiyib olgan narsasini qaranglar. Yarashmaydi bizga bu. Yo'q bo'l. Yo'q bo'l. Xo'sh, bo'lmasa bundan ham o'tib oldik bolalar. Qani endi ko'ramiz. Hoppali, hoppa, yer tezroq. Namuncha bola qaysi birda o'ylaysizlar? Xo'sh, qaranglar. O'rtadagini deyotganlar kanalimizga obuna bo'ladi. Mana shu yerda o'zi savol tariqasida javob berib ketasizlar, qarab turinglar. O'rtadagini bossin deganlar obuna bo'ladi, chap tomondagini bossin deganlar like bosadi, o'ng tomondagini bossin deganlar kommentariy yozadi. Bosib ko'ramiz. Qaysi bir to'g'ri chiqsa, shartni bajarib ketasizlar bolalar. Men o'zim o'rtadagini bosmoqchiman. O'rtadak to'g'ri bo'lsa, bir donagina obuna bosib ketinglar. 1000 ta obunachi qilaylik, hech bo'lmasa bizni ham bolalar. Vo, ko'ryapsizlar, men omadli chiqdim bolalar. Sizlar omadsizsizlar. Men omadli chiqdim va men aytganim to'g'ri bo'lib chiqdi. Sizlar aytganlaringiz noto'g'ri. Sizlar bilmaysizlar вообще. Ey, yur tezroq. Vo. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Sizlar o'ynashni ham bilmaysizlar. Botsizlar, bot. Dash to'g'ri topolmasa-yu. Mana shu TNTni olib portlatamizmi bolalar? Nima deysizlar Roblox ichiga? Minecraft o'ynaymizmi? Minecraft. Minecraftda ham bormi qiziqadiganlar? Hech gap emas-ku bolalar, bizga bu yerdan yetib ketish, a? Nima deb o'ylaysizlar? Ye, qochdik, qochdik, qochdik. Ehtiyot bo'lishga qochdik, qochdik, qochdik bolalar. Ma, ma, ma. Hey. Naming 02. Bratishka. O'zicha bizni yutmoqchi bo'lyapti bolalar. Kimni? Ey. Bot bo'lsang, qanday bizni yutishing mumkin san? Yaramas. Qo'y, shu bolalar video deb mana zonani oxiriga ham kelib bo'ldik. Qamoqxonadan o'zi qochishimizga bir baqiya qoldi. Qani shu yerdan ulgurib bilamizmi yo'qmi? Video oxirigacha ko'ringlar, ko'ringlar, давай. Yo'q, videoga like bosdinglarmi? Hali ham like bosmagansizlar. Bir donagina like bosib qo'yinglar, bolalar. Bir donagina like bosinglar, kommentariyada ham qaysi zona o'ynashligimizni, kim bilan o'ynashligimizni hech bo'lmasa yozib ketinglar. Qanaqa bir поддержка qilmaysizlar. Bundan oldingi videomiz yaxshi просмотр, lekin yaxshi просмотр oldi-yu, lekin obunachilar soni juda ham kam. Obuna bo'lmay kuzatyapsizlar. Qanaqa bir поддержка qiladigan bolalasizlar, a? I tushib ketdi. Sal qoldi, yana boshdan boshlab chiqardim. Kim? Voy, jallod. Shuncha qilganimni aytadi-yu. Xo'sh, hoppali. Rozi emasman. Rozi emasman deydi-yu. E, chiq tepaga, nimaga chiqmaysan, jinni. Nima bu Roblox jinni bo'lib qo'yganmi? Hop. Ey. Atayin Roblox shunday qilyapti, bolalar. Voy, yana tushirib yubordi. Yana tushirib yubordi bu bola. Aytinglar, nima qilsa bo'ladi Robloxni? Ustidan yozib beraymi yoki nima bola? Nima deysizlar? Man zona agar shu zonadan chiqib bilamanmi yo'qmi? Chiqadi deganlarni videoga like bosinglarchi. Qani fikrlar to'g'ri chiqadimi, noto'g'ri chiqadimi? Kanalga obuna ham bo'linglar. Hech bo'lmasa 100 ta obunachi qilib qo'yaylik, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa 100 ta obunachi qilib qo'yaylik. 30 tagina obunachi shuncha mehnatga yarasha bir поддержка qilmaysizlar, bolalar. Qanaqa bolalasizlar? Xo'sh, keldik, keldik, keldik. Qochishimizga bir bahaya qoldi. Qani, qani, ulgurdik, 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 ulgurdik. Qani, qani, qani. Hop. E, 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 a buning baland bo'ldiki. Buni qaranglar. Bu jinnini qaranglar, qanaqa o'tirib oldi. Yaramas. To'g'ri o'tir. To'g'ri o'tir deb aytolmaymiz bunga. Mayli, qanaqa o'tirsang ham farqi yo'q. O'tirgan bo'ldi. Bolalar, qamoqxonadan qochdik. Joker va Superman qahramoni qamoqxonalardan qochdik. Nima deyapti bu jinni? Qani, qani? Bitta mana bundan tushaylikchi. Qanaqa bo'larkin? E, chiq. Ye, ye. He bu. He jinniki bu. He, bu jinniki bolalar. Qanaqa o'ynayapti bu? He. Titilib, titilib ketdi-yu bola bu. Yaramas. Qanday ishlatadi buni? Ha, bo'lmasa bolalar, shu bilan bizning bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi desak ham bo'lar ekan. Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha chao deydi-yu. Mayli bolalar. Qarab turinglar lekin keyingi videolarga.